Ayni kunlarda yurtimizning barcha hududlarida diqqat piyoda maxsus reyd tadbirlari o'tkazilmoqda. Tadbirni o'tkazishdan maqsad yo'llarda piyodalar ishtirokidagi yo'l transport hodisalariga chek qo'yish, fuqarolar xavfsizligini ta'minlashdir. Hududlarda reyd tadbirlari o'tkazilib, piyodalarga yo'l bermagan haydovchilarga, shuningdek, belgilanmagan joylarda yo'lni kesib o'tayotgan piyodalarga nisbatan tegishli choralar ko'rilmoqda. Reydlar davomidagi bir holatga e'tibor qarataylik. Qoidani buzib, yo'lni kesib o'tishda o'zi va yonidagi farzandining salomatligini xavf ostiga qo'ygan ona yo'l patrul xizmati xodimining tartibga chaqirish maqsadida qilgan murojaatini eshitgisi ham kelmadi. Nima uchun siz yo'lni qatnov qismidan kesib kelyapsiz? Bilmasam, men qayerdan? Sizlar uchun adilda mana piyodalar yo'lakchasi qo'yilgan, piyodalar yo'lakchasi. O'g'lingiz shoshib turing, qarang. Opajon, o'g'lingizmi? Necha yoshda o'g'lingiz? 9 yoshda. Qarang, xafa bo'lmang. Siz o'zingiz ona bo'lib turib o'g'lingizga hozir qoidani buzishni o'rgatyapsiz. Yo'q, xo'p, eshiting. Siz hozir yo'qligingizda o'g'lingiz ham shu yerda o'taman dedi ertaga. Biron bir falokat bo'lib qolishi mumkin. Ya, to'xtab turing, to'xtab. Siz bilan xodim gaplashyapti, ya? Shoshmay turing. Xuddi shu kabi yana bir holat kuzatildi. Xodim buzib kelyapti. Mana ikkita bolachani va o'zingizni hayotingizni xavfga qo'yib, yo'lni noto'g'ri kesib o'tgan. Bu yerda avtomashinalar harakatlanadi tezlikda. Qatnov qism, harakatning oqimi bor. Sizga yo'l berishga bular majbur emas, lekin siz bu yerdan o'tmoqchimisiz? Yo'l transport hodisasi yuzaga kelishi mumkin. Yo'lda harakatlanishda piyodalarning ham o'z majburiyatlari belgilangan. Ushbu majburiyatni bajarmaganlarga nisbatan jazo choralari qo'llanilishi ham ko'rsatilgan. O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 138-moddasi 1-qismiga ko'ra, piyodalarning yo'l harakatini tartibga soluvchi signallarga bo'ysunmasligi, ularning yo'lning harakat qismini belgilanmagan joylardan kesib o'tishi, piyodalar yo'lning qatnov qismida, shu jumladan piyodalar o'tish joyida harakatlanayotganda telefondan foydalanishi, kitoblarni yoki davriy nashrlarni o'qishi, video materiallarni tomosha qilishi hamda audio materiallarni eshitishi, shuningdek, e'tiborni chalg'itadigan boshqa elektron vositalardan foydalanishi bazaviy hisoblash miqdorining 1/3 miqdorida jarima solishga sabab bo'ladi. Yo'lda harakatlanish madaniyatini, tartib va qoidani kichiklar kattalardan ko'rib o'rganadi. Qoidalarga rioya qilish orqali kichiklarga to'g'ri o'rnak bo'laylik. Yo'llarda o'zimiz va o'zgalar salomatligini asraylik aziz yurtdoshlar.